Assalomu alaykum hammaga. Bizning yangi devor mebel Andijon Buloqboshini Bo'stoniga keldik. Xo'p, bu yerda ikkita shkaf, o'rtasi turmali bo'ladi. Qimmat variant, ichki holati umuman ko'rmaydigan variantda bo'ladi. Sekin ko'rsatib boraveramiz. Mebelimizni korpusi tayyor bo'ldi. Ikkita taraf shkaf, o'rta turma bo'lyapti. Xo'p, turmani tagini ikkita g'aladon qilib, abanka qilib yopib beramiz. Xuddi g'aladonga o'xshash bo'lib turadi, lekin g'aladon bo'lmaydi. Tayyor bo'lib qoldi, ko'rsatib boraveramiz. Mebelimiz tayyor bo'ldi. Andijon viloyati Buloqboshi tumani Uchtepa mahallasi Bo'ston ko'chasi ekan. Bo'ston o'rpiz boshida. Xo'p, bu yerda ikkita shkaf, o'rtasi turma bo'ldi. Buni ochilmaydigan, lekin turmaga o'xshatib joylab qo'ydik. Kelin-kuyov xonasi, ikkita bir xil garderob, oshxona vakuum, qora turbali ruchkalar. Narxi 5.600.000 so'mga mana shu holatda tayyor bo'ldi. Qanaqa chiqdi? Fikr mulohazalari kommentariyga kutib qolamiz.